Ko'rib turganlaringiz 6-blok va 6-blokni dokumentlari chiqdi, o'rtoqlar. Bu yerdan uy olib qo'ygan barcha mijozlarimizni tabriklaymiz. Endi bemalol kelib uylaringizni remontini boshlatib bersangizlar, bemalol ko'chib o'tsangizlar ham bo'ladi. Bolalar maydonchasi, skameykalar, besedkalar, hamma narsasi tayyor bo'ldi. Bemalol kelish kerakdan yashash kerak. Yaqinlar, bu domimiz 5 etaj bo'lishdan qaramay, liftlari, hamma narsasi bor. Agar shu yerdan joy olish xohlasangiz, bir 2-3 tana joy qolgan. Ulgurib qolsangiz bo'ladi. Pastdagi nomerlarga bog'laninglar. Sizlar joylar haqida ma'lumot olasizlar bu yerdagi. 7 bilan 8-blokni so'rab turgan mijozlarimiz uchun, Xudo xohlasa, bular ham hamma ishlari bitgan deyarli. Госприёмка da shu kun ertang bular ham dokumenti chiqib qoladi, Xudo xohlasa, xabarini beramiz.